Bugun mana restoranga kelib, mana shunaqa go'zal desertlarni tayyorlayapmiz. Tarkibi qulupnay, голубика, мята, cherry mousse пирожное. Bu cherry moussedan tayyorlangan Mazali. пирожное. Kelinglar. Bugungi jamoamizda ishlayotgan ishi mana shunaqa dizayn asosida ketyapti. Bular to'yxona uchun, kollektiv uchun desert o'rnida beriladi. O'sha ovqatdan keyingi taom o'rnida ketadi. Go'zallikka, estetikaga o'zlaringiz baho berasizlar. Keyin bizada har bir miyata suvga solingan, toza holatda keladi, svejiy holatda. Qulupnaylar ham hammasi o'z o'rnida.